O'zbekiston mehr chirog'i. O'zbekistonda insonlarning qalbida mehr degan nur tarqatuvchi chiroq bor. Bu chiroq necha asrlardan buyon porlamoqda. Qalbi to'la mehr bilan turli millat va elat vakillarini o'z bag'riga sig'dirgan serquyosh o'lka. O'zbekiston ko'p millatli mamlakat. Bugun uning hududida 150 dan ortiq millat va elat vakillari mehr, do'stlik, diniy bag'rikenglik, nur taratuvchi chiroqlarida tinch totuv yashab kelmoqda. Yurtimizdagi turli millat vakillarining biz haqimizdagi fikrlari bilan tanishing. Biz ko'p millatli vatanning din huquqlari hayotlarimiz. O'zbekiston nash o'chiy dom. Biz azad ham abad yilding baxtli yoshlarimiz. Bunday mustaqil, tinch, totuv bayramları ko'p mamlakatda barcha insonlar teng huquq va erkinliklarga ega. Yangi O'zbekistonni biz barchamiz quramiz.